Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teâlâ'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşi'te cealtel hezne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Mübarek Ramazan ayıda 2012 ayının sultanı bulgen mübarek bu ayda teravih namazı esnasında birgeleşip uşbu marifi sohbetini kuruşumuzga imkan bergen Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Bu sohbetlerimizni dinimiz, diyanetimiz, özümüz, ailelerimiz, elimiz, yurtimiz için ota manfaatli bo'lishini Alloh subhanahu va taolo o'zi muyassar qilgan bo'lsin. Islom ilm dinidir deb atalgan mavzuni davom ettiramiz. Bizning dinimiz Islom dinini to'la shaklda tushuntirish borasida bitilgan kitoblar o'zi katta bir nomli kitob bo'lsa ham uni ichida alohida yana kichik kitoblar bo'ladi. Ya'ni bu boblar o'rnidagi kitoblar deyiladi. Misol uchun tahorat kitobi, namoz kitobi, roza kitobi, zakot kitobi deb dinimizda bor katta-katta ibodatlar, mavzular va boshqalarni ifoda etadigan kitoblar bo'ladi. Mana shuni misoli hadis va hayot degan kitobimiz katta 5 ciltlik Arapça kitabını şerh kılganımızda kupayıp bana 40 cüzgeçe bardı. Ana oşanı birinci kitabı iman İslam kitabı buladı. Keyin niyet ihlas kitabı buladı. Ondan keyin ilim kitabı buladı. Bundan kelip çıkadı ki bizning mukaddes dinimiz İslam'da iman, itikad, İhlas ve yaxshi niyet bilen ilimge urunuladı. Avval iman kerek, İslam kerek, undan keyin niyetini yaxshilas kerek, ihlas bo'lish kerek, ana unda ilim eneke manfaat beradi. İmanı yok adamda ilim bo'lsa onun manfaati bo'lmaydi. O'ziga ham bo'lmaydi, eliga ham, yurtiga ham bo'lmaydi. Çünkü imansızlık ilimni yomonlikka shiddatishga olib boradi. Allah o'zi saqlasin buni. Mana shu e'tibordan bizda ilm deganimizda insoniyatga manfaat beradigan ilm iymon asosida, ixlos bilan, yaxshi niyatda o'rganilgan ilm, hayotga tatbiq qilingan ilm, bu dunyo va oxiratga manfaat beradigan ilm ko'zlanadi. Mu'min musulmonlar İslam kelguncha cahil bo'lib yurgan xalqlardan İslam'ga kirgan demek bir qism hisoblanadi. Ular o'sha avvalgi jahiliyat davrini asoratidan ilimsiz, ma'rifatsiz qolgan odamlar edi. Rasul akram alayhisolatu vasallamga iymon keltirib mu'min musulmon bo'lgan odamlarni ichida yozishni biladiganlari sanoqli edi. Oddiy iboralarni yozishni bilishar edi, o'qishni bilishar edi. Lekin bugungi kundagi ilm degan ma'no ularda yo'q edi. Harf tanishar edi, o'qishi mumkin, yozishi mumkin edi. Ular ham barmoq bilan sanaydigan darajada oz odamlar edi. Bu degani o'sha Qur'oni Karim nozil bo'lgan joy,
Rasul Akram aleyhissalatu vesselam tug'ilib o'sgan va islom boshlangan yurtda ilm yo'q darajada edi. Dunyoning boshqa burchaklari ham xuddi shundoq edi. Ana shunday holatdagi bir xalq Qur'on oyatlari bilan qurollangan holda, Rasul Akram aleyhissalatu vesselamning sunnatlari bilan qurollangan holda, shariatimiz ta'limotlari bilan qurollangan holda İslam ularga sifatlab bergan shomil komil ilmni o'rganishga bir daniga harakat qilishdi. Hamma ilm farzligini tushunib yetdi. Qur'on ularga o'qi degan xitob qilganida shu o'qiymiz degan ixlosni hammasi bir daniga yosh u qari, erkak u ayol tushunib yetdi va shunga urindi. Qur'on oyatlari Rasul Akram aleyhissalatu vesselamning sunnatlarida kelgan ta'limotlar bularni yana doimiy ravishda ilmga qiziqtirib turdi. Ana o'sha holatlarda Rasul Akram aleyhissalatu vesselam ham hali insoniyat tarixida sodir bo'lmagan go'zal namunalarni ko'rsatar edilar. Badr urushida mushriklardan 70 kishi asirga tushdi. Asrlarni o'sha vaqtdagi qonunlardan bittasi aholisi asrga tushganlarning qarindoshi kelib to'lov to'lab ozod qilib olar edi. Ana shu qoidaga binoan musulmonlar ham Rasul Akram alayhisolatu vasallamning boshchiligida mana 70 ta odamlar asrga tushdi, kelib to'lovini to'lab olib ketinglar ozod qilib. Ana pulu bor, moli bor, qarindoshi ko'plar birin-ketin kelib, to'lovini to'lab, asirlarini ozod qilishni boshlashdi. Lekin bir qancha odamlar qarindoshi ham yo'q, puli ham yo'q, asir holda qolishdi. Shunda Rasulul Akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, mana o'sha har bir asirga 10 ta bolamizni o'qdi, davom yozib davom qilib bersanglar, asirlarni olib ketaverasizlar dedi. Ya'ni ki shuncha pul molni o'rniga o'qishni afzal ko'rdilar. Musulmonlarni yosh bolalaridan 10 tasini o'qiydigan, yozadigan qilib qo'ysanglar, bitta asiringlar ozod dedi. Ana bu hali insoniyat tarixi ko'rmagan edi. Ilmga bo'lgan rag'bat, oddiy insonlarni ma'rifatli bo'lishi uchun urinish, ana dushmandan ilm o'rganadi, lekin dushmanni asirlikdan ozod qilinadi. Mana shunga o'xshagan ilm ma'rifat uchun bo'lgan yo'nalishlar kishilarning rag'batini qo'zidi. Erkak, ayol, yoshi qari hammasi ilm olish bizga farz. Farz bo'lganda ham beshikdan to qabrigacha ilm olishimiz kerak degan ma'noda qattiq urinib, harakat qilib, hamma ilm uchun urindi. Ana shu kunni tarixlarini o'rgangan Rasul Akram aleyhissalatu vesselam o kishinin keyingi davrlarda musulmon ummatini ichida ma'rifat parvarlik qanday tarqalganligi, ilm qanday yoyilganligini o'qib, o'rganib, tarixini yaxshilab tekshirib chiqqan musulmon emas, g'ayridin tarixchilar, olimlar aytdilarki, musulmon ummati madrasaga qatnaydigan xalqdir. Ya'ni butun boshli ummat hamma madrasaga borib o'qiydi. Erkak va ayol, yosh va qari, ota bola, ona qiz hammasi, demak, bu ummat madrasaga qatnaydigan xalqdir deyishgan. O'zlari yozgan shuni. Ya'ni ilmsiz qolish musulmonlar uchun or bo'lgan, nomus bo'lgan, gunoh bo'lgan. Shuning uchun hech kim ilmdan chetda qolmagan. Hamma uringan va ularni tarixini o'rgangan g'ayridin musulmon emas tarixchilar musulmon ummati o'sha faytlarda to'laligicha madrasaga qatnaydigan xalq edi deb aytishgan. Ana xalqqa ilm ma'rifat o'rgatish, yozish, chizishni va boshqa narsalarni o'rgatish dastlabki faytlarda masjidlarda bo'lgan. Masjidlarda odamlarni o'qitish boshlangan. Undan keyin ustozlarni xonadonlarida, hovlilarida, uylarida o'qilgan. Masjidga, demak, dars olmoqchi bo'lgan odam namozga tahoratini qilib keladi.
namazını okup salam verilgenden keyin, dua fatiha kılgenden keyin, ana işi var çıkıp getirdi, lakin okuşka kegeller, aylanıp halka halka bolayıp oturuşadı. Her topunu, bitta halkanı, bitta sınıf dese bol uğradı. Ustazı tayin kılıngan, kelip oturup dersini başlaydı, okutadı, soraydı, cevap aladı, baha koyadı, neme kısa kıladı. Demek masjidin içi de tuğla ders bol uğradı. Her üstünlü, demek bitti ustazı var, üstünlü tayyide oturadı. Kogan şagirdleri kelip etrafıda oturuşup, bir yerde Kur'an kıraatı olsa, bir yerde coğrafya, bir yerde fıkh olsa, bir yerde fizika, bir yerde yana kandaydır bir ders olsa, yana bir yerde başka bir ders kılıp okutula uğradı. Ana şunday bo'lib ilm ma'rifat keng tarqab bordi. Ustozlarning hovlilarida bo'lgan o'qishlar ham o'sha ustozning mutaxassisligi bo'yicha turli fanlardan, turli kitoblardan o'qitildi. Keyin asta-sekin madrasalar masjidlardan ajrab chiqdi. Endi masjidda dars berishning o'rniga alohida darsxonalar qilib, darsxonalarda o'qitish boshlandi. Madrasa degani darsxona degani. Madrasa sözü ders sözüden alıngan. Ders kılınadigan joy degani. Ana o'sha madrasalarda hamma okugan. İbn Sino'ya madrasada okugan. Beruni'ya madrasada okugan. Farabi'ya madrasada okugan. Xorazmi'ya madrasada okugan. Ulug'bek ham okugan. İmam-ı Buxoriy'ya okugan. Hamma madrasada okugan. Ders olgan. Keyinchalik Oktyabr inqilobidan keyin bu madrasa dini narsa. Shuning uchun biz bunaqa yangi sho'rolarni maktabini ochamiz deb maktab nom qo'yishgan. Ruscha shkola so'zini maktabga aylantirishgan. Bu ham boshqa yoqdan kelgan gap. Maktab ham arabcha so'z bo'lib yozadigan joy degani. Hozir arablarda kanselariya idorani maktab deydi. Maktab bizdagi maktablarni madrasa deydi. Chunki haqiqat o'zi shu. Dars oladigan joy. U maktab degani u ifodani bermaydi. Dars oladigan, dars bo'ladigan joy degani emas bu. Lekin dinni yomon ko'rganidan bu madrasa desak din davo bo'lib qolganimiz, bo'lib qolamiz deganidan o'qish ishlari bilan shug'ullanadigan joyga shu nomni qo'yishgan, noto'g'ri qo'yishgan. Endi hozir hamma o'rganib qoldi, maktab maktab deb uradi. Lekin asli lug'at jihatidan surishtiradigan bo'lsak, haligi holat. Ana o'sha madrasalar asta-sekin demak rivojlanishni boshladi. Keyinroq ham puldorlar, imkoni borlar o'sha madrasa qurib, bolalarini o'qitib, kambag'allarning bolalari biroz chetda qolganligini ko'rganlaridan keyin kattalar, puldorlar, xalifalar kambag'allarni bolalariga alohida madrasalar qurib, ularga e'tibor berish savobidan umid olishga, umidvor bo'lishga o'tishdi. 965 milodiy yilda deydi Yevropalik tarixchilar. Qurtuba shahrida. Qurtuba hozirgi Ispaniyaning Cordova degan shahri. U yerlar musulmonovat bo'lgan avval. O'sha yerda 8 ta kambag'allarni bolalariga atalgan madrasa bor edi. O'sha yili 965-yili Qurtubaning hokimi Hakam II yana 14 ta yangi madrasa qilib, kambag'allarning bolalariga arg'umon etdi, sovg'a qildi deydilar. Ana madrasalar ko'payib, o'quv istagida bo'lganlarni hammasini o'z quchog'iga oladigan holiga keldi. Madrasani hokimlar, hukumatlar, boy badavlat odamlar qilishdi va vaqflar ham qilishdi. Vaqflar madrasalarga atab qo'yiladigan bo'ldi. Madrasada o'qigan bolalarga kiyim-kechak berish, oziq-ovqat berish, yotar joyi berish kabi ishlar chiroyli ravishda yo'lga qo'yildi. Hammasida haligi gap. Kattalar, kichiklar, vaqflar kim bo'lsa shu ilmga xizmat qilib savob umidida bo'lganlar yordamini berishar edi. Madrasalar rivojlanar edi, ilm ma'rifat rivojlanar edi,
ana vakıflardan ularga sarf kılınar idi. Adamlar özleri hayri ihsan kılar idi. Kattalar özleri bütün başlık muassasalarını kurup keyingi ta'minotlarini ham özleriga olar idi. Şu bilan el yurtta bütün Müslüman alamida ma'rifat tarqalar idi. İlim tarqalar idi. Şu tarzda Kur'an ümmeti bo'lgan Müslüman ümmeti yeryüzünü ilimge ko'mib yubordi. Hamma yoqqa ma'rifat tarqatdi, ilim tarqatdi. Ana shu paytdagi ilim ma'rifatlarni misoli tariqasida tarixchilarimiz, ulamolarimiz Ibn Sino'ni o'qish tarixini keltirishadi. Ibn Sino butun dunyoga mashhur odam. Shu odam qana qilib o'qigan? Buxoroda tug'ilgan, Buxoroda o'sgan, Buxoroda o'qigan, Buxoroda olim bo'lgan, Buxoroning odami bo'lib tanilgan. Ana bizi yurtimiz. İbn Sino'nun davrida qanaqa ekan o'qish? Nima deydi ular? Aytadilar ki, İbn Sino 10 yoshgacha madrasada o'qidi. 10 yoshgacha. Ana o'sha 10 yoshgacha madrasada o'qib, Qur'oni Karimni to'liq yod oldi. Va boshqa o'sha paytdagi madrasalarda qo'yilgan darslarni yaxshi o'zlashtirib, kitoblarini o'qib yod oldi. Demak fiqhni o'rgangan, tafsirni o'rgangan, hadisni o'rgangan, hammasini o'rgangan. Qur'oni Karimni to'liq yodagan. Shuning uchun hozir mana Toshkentdagi Beruniy nomidagi qo'lyozmalar institutida Ibn Sino rahmatullohi alayhi Qur'oni Karimni kichkina suralariga yozgan tafsirlari bor. Ikhlos surasiga, Falaq surasiga, Nas surasiga yana boshqa bir qancha suralarga yozgan tafsirlarini qo'l yozmasi hozirgacha turibdi. Buni o'sha demak Beruniy nomidagi qo'l yozmalar institutining katalogi bor, o'zlarida bor kitoblarni ro'yxatini chiqargan. Shunda olsangiz u ko'pligidan bir pasta chiqadi. Ko'p haligi narsalar. Ana u demak yaxshi o'quvchi bo'lganligi uchun otasi Alloh rahmat qilsin o'g'liga alohida o'qituvchi yollab olishga harakat qildi. Birinchi deydi qonunni o'rgandi. Undan keyin hisobni, hisob ilmini o'rgandi. Hisob ilmini kimdan o'rgandi? Bir ko'mir furushdan o'rgandi deydi. Qaraylar o'sha vaqtida Buxoroni ko'mir furushi Ibn Sinoga ustoz bo'ladigan odam ekan. Demak, tirikchiligini ko'mir sotib o'tkazadi, o'zi olim odam. Yuqori saviyadagi o'tkin zehnlilik talabalarga alohida dars beradi. Hisobdan dars beradi. Ibn Sino hisob ilmini o'sha odamdan o'rgandi. Undan keyin otasi shu Buxoroga kelgan boshqa bir katta ustozni yonlab, "Meni o'g'limni yaxshilab o'qiting" deb berdi. U odam falsafaga nihoyatda usta odam ekan. Ibn Sinoga falsafani o'rgatdi. Ibn Sino bir pasta falsafani ustozidan o'rganib, undan ham o'tib ketdi deydi. Yosh bola hali. Sekin-sekin mantiqni o'rgandi. Undan keyin yana boshqa ilmlarni o'rganishga boshladi deydi. Haligi ustozi safar qilib ketib qoluvdi. Iso ibn Yahya degan bir ustozni topib, otasi o'sha odamga berib, "Bolamni o'qiting" deganida İsa ibn Yahya o kişiga, yani Ibn Sino'ga tabii ilimlerini ve tıp ilmini okuttu dedi. Ana tıpdan Ibn Sino'nun ustazı kim? İsa ibn Yahya. Okup Ibn Sino özü aytadı. Tıbni qiyin deyişarida okusam osongina narsa ekan bir pasta o'rganib oldim dedi. Ustazı o'rgatgan kitoblarini özü zehni o'tkir o'qib bir pasta o'rganib oldim deydi. Coğrafya ustozi kelib dars berib turib, "Menga hojatin yo'q ekan, o'zing kitoblaringni o'qib olaver, tushunmagan joyingni aytib beraman" dedi. Ko'ryapsizmi, hamma ilmni o'rganyapti. Qur'onni yodlab olgan, shariat ilmlarini madrasada o'rganib olgan, birovdan falsafa o'rganyapti, birovdan hisob o'rganyapti, birovdan mantiq o'rganyapti, birovdan tib o'rganyapti, birovdan tabiiy ilmlarni o'rganyapti.
Ana oşunaqa bo'lib, hammasidan ustoz bor. Hammasidan kitob bor. Hammasidan sharoit bor. O Ibn Sino osmondan bilib tushgan emas. Yoki uning ustozi bilib tushgan emas. İlim rivojlangan, tarqalgan, hammada mana shu holat bor. Buxoro ajnaqa ilmiy markaz. Shuning uchun Buxoroi sharif deydi. Shuning uchun qator-qator madrasalar hozirgacha turibdi. Ana shunday bo'lib Ibn Sino büyük alloma bo'lib yetişdi. 18 yoshida mana shu xotiga kirdi. O'sha vaqtda o'sha ustozini tibbi bilan bo'lgani darrov odamlarning og'ziga tushgan ekan, Buxoroni amiri kasal bo'lib qoldi. U tabib keldi, bu tabib keldi, hech bo'lmayapti. Shu bir bola yuribdi, shu ham bilarmish deganida chaqirib, meni davolagin dedi. Davolovdi, Alloh shifo berdi, yaxshi bo'lib qoldi. Shunda Buxoroni amirining qasri to'la kitob ekan, kitob kutubxonalar bor ekan. Shu demak davolanganini xursandchiligiga shu kutubxonalardan xohlaganincha o'qir dedi. Ibn Sino o'zi aytadi, men o'qib juda mazza qildim. Bu kutubxonalarda hali odamlar nomini eshitmagan kitoblar bor ekan deydi. Qaray. Buxoroni amirining shaxsiy kutubxonasida odamlar nomini eshitmagan kitoblar bor ekan. Ana o'shunday qilib sekin-sekin ma'rifat tarqalib butun islom olamida ilm, xayr, baraka ko'payib bordi. Haliga aytgan katta masjidlarni ba'zilari ilmga bir yo'li mutaxassislashib ketdi. Masjidning atrofiga demak yotoqxonalar qurib, darsxonalar qurib, kengayib, universitet shakliga keldi. Hamma ilmdan alohida yo'nalish bor, alohida ustoz bor, alohida idora bor. Bir yo'nalishda hisobni o'rganadi, birida falak ilmini, birida kimyoni, birida fizikani, birida yana nimani o'qib, haligi jami masjidlar jamiyalarga, universitetlarga aylandi. Ana o'sha universitetlarning eng mashhuri hozirgi Qohiradagi Jami'ul Azhar. Azhar o'zi masjid. Jami degani masjid degani. Jami'ul Azhar, demak Azhar masjidi universitetga aylangan. Xuddi shuningdek Mag'ribda Fasda Qarovinlarni jamisi bor, universiteti bor. Tunisda Zaytuna degan jami'a bor. Bular ham shu universitet shakliga kirgan. Mana shu universitetlarimizni tuzilganiga, universitet shaklini olganiga 1000 yil to'lganligi bayramlari bo'ldi. Al-Azhar sharifni ham bundan 20 yilcha oldin. 20 yilcha oldin Azharni 1000 yil bo'lganiga to'y bo'ldi, xursandchilik bo'ldi, nishonlandi. Endi dunyoning boshqasi hammasi to'planib turib, birorta o'quv yurtini 1000 yilligini to'y qilamiz desa, yana 800 yil kutishadi. 800 yil o'tgandan keyin Yevropada birorta universitetni keyin 1000 yillik to'yini qilishadi. Ana musulmon olamida ilmga bo'lgan ahamiyat, ma'rifatga bo'lgan ahamiyat, turli ilmlardagi kashfiyotlar va boshqa narsalarni holati ana shunday. Buni hammamiz biz bilishimiz kerak. Anglab yetishimiz kerak. Va mana shu shonli tarixni takrorlashimiz kerak. Bugungi kunga yoshlarimizdan o'sha tib bo'yicha, fizika bo'yicha, falakiyot ilmi bo'yicha va boshqa ilmlar bo'yicha o'sha o'tgan bobolarimizga o'xshagan ulug' musulmonlar yetishib chiqishi kerak. Dini ma'noda ham, dini ma'noda ham, alhamdulillah dini ma'noda Qur'on qiroati qorilar ma'nosida saviyamiz yaxshi bo'lib qoldi. Mana hozir mana shu O'zbekistonimizda 800 joyda xatm bo'lyapti. 774 tasi aniq, qolganini hisoblay olmadik. İdora shuni e'lon qildi. 774 ta deb. Lekin boshqa bor, undan ro'yxatdan tashqari bor, ko'p. Uni bilmaymiz. Ana shunga hammasi o'zimizni qorilar. Yana bitta qorimasi yonida sherigi bor. Yana bir qancha qorilarimiz xatm qilmay somiy bo'lishi yuribdi. Aytmoqchimanki, ilmiy ma'noda qorilarni tayyorlash ma'nosida ishimiz yaxshi. Endi shu dini ma'noda tafsirchilar, muhaddislar, faqihlar,
Yani başka nimalar ham bo'lishlari kerak. Bu ham sekin-sekin yo'lga qo'yilib borilyapti, yaxshilanib kelyapti. Ana u haligi gaplarimiz, bu tabiiy ilmlar, jamiyatga kerak ilmlar, u tibb bo'lsin, elektronika bo'lsin, boshqa bo'lsin, bundan ham hech qachon orqada qolmasligimiz kerak. Harakat qilishimiz kerak. Chunki bobolarimiz buni qilgan. O'sha Ibn Sino 18 yoshda shu bo'lgandan keyin 18 yoshdan keyin u yoq bu yoqqa borib, yana ko'rib olib, oxiri borib Xorazmdagi Ma'mun akademiyasiga borgan. Akademiya bo'lgan u yerda. Dunyoda, eng birinchi akademiyalardan birinchisi Bag'dodda bo'lgan, keyin bizi Xorazmda bo'lgan. Ana ularni qilgan ilmiy ishlari hozirgacha hammaga o'rnak, hammaga namuna. Ana ilm deganda biz musulmon dini targ'ib qilgan ilm deganda mana shunday shomil, komil inson hayotini hamma tarafini qamrab oladigan va insonga baxt saodat keltiradigan, uni turmushini yengillashtiradigan, yaxshi bir yo'lga boshlaydigan ilmni biz qasd qilamiz va bu bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo xalqimizni, buyuk bobolarimizni izidan borib Qur'oni Karim, shariat ta'limotlarini to'g'ri tushungan holda turli ilmlarni egallab, ularda peshqadam bo'lib, dunyo xalqlarini oldingi saflarida bo'lishini o'zi nasib qilgan bo'lsin. Bu ishda harakat qilayotgan yoshlarimiz, ilmli kishilarimizni hammalarini iymonlari bo'lib, niyatlari yaxshi bo'lishini va qilayotgan mehnatlarining samarasi buyuk bo'lishini Alloh taoloning o'zi ta'minlagan bo'lsin. Ya rahmatik ya rahman. Amin. Ya Alloh, ya Robbal alamin. Biz ojiz bandalaring ulug' Ramazon oyining muborak kechalaridan birida o'zingizning uylaringizdan bir uy bo'lmuş Salmoni Farsi radhiyallohu anhu nomidagi masjidda taroveh namozida o'zingizni kalomi azimu shaning Qur'oni Karimni xatm qilganimizdan so'ng Qur'on xatmidan keyin rahmating, barakotlaring nozil bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, duolarimiz qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Seni o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh ushbu xatmi Qur'on savobidan ana mehmon qoriboqlarimiz alohida yana xatm qilib kelgan ekanlar, u xatm savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minatlarni bahramand aylagin. Xususan bizi diyorimizdan o'tgan mu'min mu'mina bandalaringni, mana shu dahadan o'tganlarini, ushbu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlarni, masjidni ibodatida qoyim bo'lib turganlardan o'tgani, ushbu jamoatda o'zingga ojizona qo'lini uzatib duo qilib turgan bandalaringdan o'tganlarini, hammalarini, xususan diyorimizdan o'tgan Qur'on xodimlari, qori buvalarimiz, ularning ustozlari, murattab qorilarimiz hammalarini o'zing bahramand aylagin. Ularni yotgan joylarini jannatdan qilgin. Qabrlarini munavvar aylagin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, amali solihlarini qabul aylab, ularga hamroh qilib, bizi ularni yo'qlab qilayotgan duolarimizni qabul aylagin va oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sababchi qilgin. Alloh Qur'oni Karimni bu dunyoda barchamizga hidoyat chiqirgin. Qur'on hidoyati bilan hidoyatlanib, ilm ma'rifatli bo'lib, o'zingni suygan bandalaringdan bo'lishimizni nasib etgin. Qur'oni Karimni oxiratda barchamizga shafoat chiqirgin. O'zingni huzuringda shafoatchilik qilib, bizlarni qo'limizdan tutib jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Alloh 12 oyini sultoni bo'lmuş muborak Ramazon oyining kunduzlarida tutayotgan rozalarimizni dargohingda qabul aylagin. Bu rozalarning ajrini, savobini ko'paytirib bergin. Gunohlarimizni yuvilishiga sabab chiqirgin. Ramazon rozasini tutganimizdan Parvardigora ushbu rozani qiyomat kunida bizga shafoatchilik qilib, qo'limizdan tutib Rayyon nomli eshikdan jannatga yetaklab kirishini o'zing nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Barcha mu'min musulmonlarni,
Xususan ushbu joyda o'zingga iltijo qilib, duo qilib qo'l ko'tarib turgan bandalaringni, ahli ayollari, bola chaqalari, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlari bilan barcha-barchalarini sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli bala ofatlardan, xavfi xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Xonadonlarida qut baraka, fayzi futuh, iymon, e'tiqod, taqvo, ibodat bardavom bo'lishini nasib etgin. Allah bu bandalaring o'zingga iltijo qilib so'raydigan narsalari bor, so'raydiganlaridan afzalini bergin. Tilamoqchi bo'lgan narsalari bor, tilaklaridan go'zalini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini qabul aylagin. Parvardigora, bemorlarimizni barchalariga shifoi komil bergin. Mushkuli borlarni mushkulini oson qilgin. Musofiri borlarni musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarni hojatini ravo aylagin. Parvardigora, farzand taraflariga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. İlim taraflariga ilmi ladun, ilmi robboni bergin. Olim, ma'rifatli bo'lib elimiz, yurtimiz, xalqimiz, dinimiz, diyonatimizga xizmat qilishlarini nasib etgin. Kasbkordagi azizlarni barchalarini kasblariga, qo'llariga baraka bergin. Dasturxonlarini to'kin-sochin qilgin, turmushlarini farovon aylagin. O'zlarini bergan ne'matlaringa shukrni o'rniga keltirib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini, siroti mustaqimda barqaror bo'lishlarini nasib etgin. Alloh xalqimizga ushbu muborak oyda xatm Qur'onni uyushtirib tashkil qilgan imom domlamiz, bu kishining noyiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, xatm Qur'onga xizmat qilgan barcha azizlarimizni hammalarini diningga, Qur'oningga, masjidingga qilayotgan xizmatlarini ajrini, savobini ko'paytirib bergin. Barcha istaklariga o'zing erishtirgin. Xalqimizga doim shunday ulug' xizmatlarni qilib, xalqimizni duosini olib, o'zingni roziligini topib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bu azizlarimizni doimo hifzi himoyangda asragin, niyatlaridan afzalini bergin. Xalqimizga Qur'oningni avvalidan oxirigacha go'zal tarzda tajvidlari bilan, husnul savodlari bilan o'qib bergan qardamlarimizni o'zing hifzi himoyangda asragin. Zehnlarini yana ham o'tkir qilgin, hafizalarini yana ham ziyoda qilgin. Parvardigora, uzoq muddatda xalqimiz, elimiz, yurtimizda mu'min musulmonlar ichida Qur'oni Karim nurini taratib yurishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bu kishini tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Bu kishiga o'xshagan qorilarimizni sonlari, sifatlarini yana ham ziyoda qilgin. Qur'on xodimlari yana ko'payib borishlarini nasib etgin. Qur'onni barakotidan hammamizni manfaatdor bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Parvardigora olam, kelasi Ramazonlarga yana sog'-salomat, tinch-omon kelib, bundan ham ko'paygan holimizda, bundan ham go'zal bir sifatlarda ibodatingda qoyim bo'lishimiz, xatmi Qur'onlar qilishimiz, ro'zalarni tutib ko'plab savoblarni olishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.